Так, Kia Sportage mashinamizni mana benzin nasosini ochdik. Mana benzin nasos setkasi, pampers deydi bizada. Mana shuni yangisidan qo'yamiz mana. Так, mashinani injektorlarini ham ochdik. Mana injektorlar ahvoli. Polni tozalaymiz buni ham. Mana свеча lari ham dabdalasi chiqib ketgan hammasini. O'zini original свеча sidan olib keldik. Так, mana свеча lar originali NJK. Mana shundan qo'yib beramiz. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Bu yoqlarni ham полный ochib, yuvib, tozalab, mana bu yerda мусор larni latta qo'yishdan maqsad mana bu yerda bo'lgan мусор lar klapanga tushmaydi.